Bilib qo'yishingiz kerak bo'lgan uchta ma'lumotni aytaman. Birinchi ma'lumot: oldin Torpedo deb mashhur bo'lgan mahsulot endi Biotornado deb chiqib boshladi. Keyin mana bu chuvalchang kapsulasi deb mashhur bo'lgan kapsulamiz, buni nomi Nolartrit chuvalchang kapsulasi. Buni hozir foydali xususiyatlarini aytaman. Uchinchi ma'lumotimiz: bu mahsulotlarni endi Xorazmdan savdo qilishingiz mumkin. Xorazmdan yetkazib beramiz, O'zbekiston bo'yicha ham yetkazib beramiz. Telefon bu qilsangiz bo'ldi, tamom. Qayerda yashashingizdan qat'iy nazar, endi O'zbekistondan chiqmasa bo'ldi. Nimaga foydali aytaman. Bu Biotornado asosiy foydalari mana aytaman. Так, короче говоря, eshiting: allergiyaga qarshi, jigar gepatiti, jigar sirrozi, gipertoniya, qandli diabet, qon tomir tromblari, psoriaz, qon aylanishini yaxshilash, sochlarni mustahkamlash va qoraytiradi sochlarni. Tushunarlimi? Bu asosiy foydalari, bu hamma bilgan foydalari bu. Xudo xohlasa, bu foydalari aniq bo'ladi, inshaalloh. Hali bundan boshqa foydalari ham bor. Bu yerda faqat ko'pchilikda ko'p foiz ta'sir qilgan kasalliklar aytib o'tilgan faqat, lekin buni foydali xususiyatlari juda yam ko'p, ya'ni yashiringan foydalari ham bor, hali chiqib boraveradi buni foydalari. Endigi masalada bu chuvalchang kapsulasi nimaga foydali, hozir aytamiz mana. Так, bo'g'im og'riqlari, так, artrit, artroz, poliartrit, ko'rdingizlarmi mana, коксартроз, грыжа, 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 keyin онкологические заболевания, demak, o'smalarga ham qarshi ekan, o'smalarga. Keyin поддерживает мужскую потенцию, erkaklarda jinsiy quvvatni ham oshiradi. Tushundingizlarmi? Bu mahsulotlarni endi Xorazmdan turib zakaz qilishlaringiz mumkin. Narxini ham aytib o'taman: 250 000 so'm temir narx. Mana busi Biotornado uchalasi 250 000 so'm, shu qotgan narxi. To'lov oldindan, pochta pullari o'zingizdan. O'zbekiston bo'yicha доставка bor.